Farg'ona viloyat prokuraturasi tashabbusi bilan oilaviy ajrimlarning oldini olish, ajrim yoqasiga kelib qolgan oilalarni yarashtirish, ishsiz qarzdorlarni ishga joylashtirish hamda bu boradagi vazifalar samaradorligini yanada oshirishda xayrli ishga qo'l urildi. Mas'ul idoralar bilan birgalikda farzandlarni moddiy ta'minlash ota-onaning konstitutsiyaviy burchidir g'oyasi asosida tadbir tashkil etildi. Viloyatda nikohdan ajrashgan oilalar soni 33 mingdan ziyod. Ammo jamiyatning asosiy bo'g'ini sanalgan bitta oilaning buzilishi ham yo'l qo'yib bo'lmaydigan holat albatta. Anjumanda ham shular haqida qizg'in munozaralar kechdi, hamda oilalarni tiklash va saqlab qolish yuzasidan tegishli tavsiyalar berildi. Tadbir yakuni bo'yicha 16 million so'mdan ziyod aliment pullari undirilib, voyaga yetmaganlarning huquqlari tiklanishiga hamda 6 ta oilani yarashtirishga erishildi. 16 nafar aliment qarzdori ishga joylashtirildi va aliment undiruvi qarzdorlarning oylik ish haqiga qaratildi. Prezidentimizning 2022 yil 1 mart kunida xotin-qizlarni qo'llab-quvvatlash tizimini yana yangi bosqichga ko'tarish mavzusida o'tkazilgan video selektor yig'ilishlaridan kelib chiqqan holatda Farg'ona viloyat prokuraturasi organlari tomonidan tizimli ishlar tashkil qilib kelinmoqda. Jumladan viloyatda ajrashgan oilalarni sonini keskin kamaytirish orqali ushbu oilalarda yashayotgan voyaga yetmagan shaxslarni, voyaga yetmaganlarni yetim bo'lishlarini oldini olish shu bilan birgalikda aliment undiruvchi ayollarga qulaylik yaratish maqsadida esa qarzdor aliment to'lovchilarni bandligini ta'minlash maqsadida mehnat yarmarkalari orqali ularni ish bilan ta'minlash choralari ko'rib borilmoqda. Birgina joriy yilning mart oyida bu kabi tadbirlar viloyat miqyosida o'tkazilganda 247 nafar ajrashgan oilalar yarashtirishga erishilgan bo'lsa, 430 nafardan ortiq qarzdor aliment to'lovchi shaxslarning bandligi ta'minlandi. Bag'dod tumani prokuraturasi, majburiy ijro byurosi tuman bo'limi, tuman hokimligi hamda boshqa mutasaddi idoralar hamkorligida tashkil etilgan tadbirda ham 20 dan ziyod ajrim yoqasidagi oila va ularning yaqinlari ishtirok etdilar. Har bir oila vakilining fikrlari tinglandi. Oilaviy sharoitlari o'rganib chiqildi. Kelin va kuyovning o'zaro hurmatda bo'lishlari, ularning hayotiga xonadondagi kattalarning bo'layotgan munosabatlari, yoshlarning turmushiga aralashuvlari tahlil etildi. Hayotda muhim o'rin tutgan oila muqaddas ekani, uni asrab avaylash zarurligi, yomonni yashirib yaxshisini oshirgandagina oila mustahkam bo'lishi, bir-biriga mehr-muhabbatli bo'lib baxtli hayot kechirish tajribali mutaxassislar, psixologlar tomonidan ibratli oilalar misolida tushuntirildi. Shu bir yildan ortiq sal arazilashib yurdik. Mana hamma yo'q tushunib yetdik, farzand qadri, oilani, muqaddasligini. Mana Xudoga shukr, hammasi yaxshi. Imomlar, psixologlar hammasi tushunchalar berishdi. Mana tushunib yetdik. Endi Xudo xolasa yaxshi bo'ladi. Oilalar mustahkamligi ro'zg'orning to'kis bo'lishi bilan bog'liq. Shuning uchun ham joylardagi tadbirlar davomida bo'sh ish o'rinlari mehnat yarmarkalari ham o'tkazilmoqda. Shuningdek, fuqarolik ishlari bo'yicha sayyor sudlar o'tkazilib, ularda majburiy ijro byurosi hamda fuqarolarning o'zini o'zi boshqarish organlari vakillari hamda ajrashish yoqasida turgan oilalar qatnashmoqdalar. Jamoatchilik ko'magida er-xotinlarni yarashtirishga erishilyapti. Ijro hujjatlari bo'yicha aliment pullari undirilmoqda va voyaga yetmagan farzandlarning huquqlari tiklanyapti. Aliment pulini olishda qulaylik yaratish va to'lovlar hisobini yuritish maqsadida joyning o'zida undiruvchilarga bank plastik kartalari tarqatilyapti. Bu kabi tadbirlar hududlarda davom etmoqda.